Lekin Andijon viloyat hokimini albatta xabari bor deb bilaman. Prezident Andijon viloyatiga kelishidan yuragi takapikka bo'lib turadi. Qana darajada to'sqinliklar bo'lar ekan. Qancha maqtanishdi prezident. Prezidentimiz ko'rib turib ketgan ulag'ini kesib qo'yilyapti. Va'dalar bajarilmayapti. Bu Andijon viloyati mas'ullari tomonidan lekin tumanning rahbari gadiga pul bergandek berib yurishibdi. To'la bermasa yo bir narsa qilmasa shu darajada qiynash kerakmi? Andijon tuman hokimi bilan viloyat hokimi eshitib turib eshitmaganga olsa, deyga o'xshab turib bo'lib bersa, prezidentga kelib turib maqtanishadi. Mana, hurmatli prezident, shuncha ishlarni qilding deydi. Qilib, bu otishdaqa deb tushunsak bo'ladi. Hurmatli Shavkat Miramanovich Mirziyoyev, bular siz oldingizga kelgan, siz kelganingizda sizga ochko ishlashyapti bular. Ochkoni zo'r ishlashyapti, lekin siz ketganingizdan keyin mana shunaqa sindirib qo'yyapti bular. Andijon viloyat hokimi esimga tushib ketdi. Ko'rib turib ko'rmaganga olya turgan holatlarini Andijonga prezidentimiz tashrif buyuryapti ekan. Lekin bu narsadan prezidentimiz xabari yo'q, lekin Andijon viloyat hokimini albatta xabari bor deb bilaman. Nimaga una deyapsizlar desa, ayrim tadbirkorlar prezident Andijon viloyatiga kelishidan yuragi takapikka bo'lib turadi. Sababi yuragi takapikka bo'lib turishini sababi aynan ertaga prezident kelyaturgan bo'lsa, menga viloyat hokimligi tomonidan qanday topshiriq bo'lar ekan? Ertaga u topshiriqni agar bajarmasam, tadbirkorlik faoliyatimga qana darajada to'sqinliklar bo'lar ekan degan o'y-xayollar ayrim tadbirkorlarni xayolidan o'tishi mumkin. Nimaga buni deyapsizlar desalaring, 2022-yil Alfa Imperial Beton degan tadbirkorlik subyekti bo'lgan Andijon viloyatiga prezident tashrifi jarayonida o'sha Alfa Imperial Betonga topshiriq bo'lgan viloyat hokimligi tomonidan ot chopar xirabek degan qoplamadan asfaltni o'rniga yotqizib berasan deb turib topshiriq bo'lgan. Bular. Ha, biz quramiz akademiya viloyat hokimi chaqirgan, quramiz deb turishyapti. Kimiga? Men avtoyo'lni boshlayman. Lekin pulini qilib bo'lgandan keyin beramiz deyilgan. Shartnomani ham qilamiz deyilgan. Qolanki, prezident tashrifi jarayoniga chor tadbirkor ishini bitirgan, sidqidildan bajargan, hamma xursand. Ularga hammamizni xalq ko'pchilik xabari bor. Biz boshi prezident kelganidan, ha, mana shu mahallalaringizga, ko'chalaringizga. Shu paytda sizlar ham shu yerda bo'lib bir ishtirok etganmisizlar jarayonda, ko'rganmisizlar? Albatta, bu yo'limiz Allohni bir nimasi bilan bo'ldi. Avvalambor Allohni bir hidoyati bilan shu mahallani bir Allohga bir nimasi yaxtimi shuni hisobidan bo'ldi. Qolaversa prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni, qolaversa viloyat hokimini, tuman hokimlarini sharofati bilan shu Saddat Andijon tuman Saddatdagi mahallasi ko'chalari juda chiroyli bo'lib, mana beton yotqizilib, hamma yoq juda chiroyli bo'ldi. Yo'llarimiz mana ko'rib turibsizlar. Hamma yog'i yaxshi. Svet yorug'lik svetlari tushirildi. So'rtaylar bo'ldi. Shunaqa juda chiroyli. Piyoda yo'laklari, trotuar deymizmi? Piyoda yo'laklari bo'ldi. Juda mahalla mamnun. Mahalla prezidentimizdan, qolaversa bu Andijon viloyat hokimidan, Andijon tuman hokimlaridan, butun rahbarlardan ming bor rozi. Prezidentni olib borib turib, voy mana hurmatli prezidentimiz, biz shuncha ishlarni qildik, Andijon viloyatini gullatib yashnatdik. Prezidentimiz ko'rib turib malades degan. Videolari bor, mana qo'yib beramiz. Lekin eng qizig'i, hurmatli do'stlar, prezidentimiz ko'rib turib ketgandan keyin bu tadbirkorni qanaqadir ma'noda qulog'ini kesib qo'yilyapti. Va'dalar bajarilmayapti. Bu va'dasi ustidan chiqqan, bir necha kilometr yo'lni qilgan, qoplamada qilingan, qarzga botgan holatda qilgan. Buncha kilometr yo'llarda agarda qilgan chor, ancha pul ketib qoladi. Qarz kurs qilib qilgan, xullas hamma yo'qni qilgan. Lekin prezidentimiz ketgandan keyin mana bugungi kungacha, hozirgacha pulini tushirib berishmayapti. Andijon viloyatidagi mansabdorlar pulini tushirmayapti. Bular.
Ha, biz kuramız akademiye buluyoruz, hakim çakırıyor, kuramız diye kuruşuyoruz. Çünkü bir yurt maçı bu Andijon viloyati avtoyo'l boshqarmasi hisoblanadi. O'sha bosh pudratchi bo'lsa, do'stlar, hozirgi paytda Andijon viloyati Andijon tumanida turibmiz. Yo'llardan foydalanish unitar korxonasidamiz. Aynan bu murojaat Alfa Imperial Beton MCJ tomonidan bizga murojaat bo'ldi Vodiy 24 tahririyatiga. Holat bo'yicha o'rganish jarayonimizda murojaatda amin bo'ldikki, tadbirkor o'z shartnoma shartlarini o'z vaqtida bajargan. Aynan bu murojaat shunaqa qiziq bo'lyaptiki, prezident kelib turgan paytda Andijon viloyati mas'ullari tomonidan topshiriq bo'lgan bitta mahallani, prezident o'sha mahallaga kelish kerak bo'lgan, mahallani qidirish, surishtirib qilish kerak bo'lgan payt bo'lib qolyapti. Lekin tadbirkorga yuklayapti-da, san qilgin mashini pullaringni sarfla, biz pulini chiqarib beramiz degan. Andijon tuman ulardan foydalanish unitar korxonasi hisoblanadi. O'sha avtoyo'l boshqarmasi hamma pulni tushirib beryapti. 3-chanchayam million pulni tushirib beryapti. O'sha tumanga, lekin tumanni rahbari o'sha tadbirkorga xolagan kuyiga o'ynatyapti tadbirkorni. Ya'ni qo'shtirnoq ostida yo'l qurilish unitar korxonasi tap aytib 400 million 500 million pullarini kesib turib, 50 million 60 million qilib gadeyga pul bergandek berib yurishibdi. Hozirgacha shu darajada sarson sargardon qilyapti. Bizi nima Andijonda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar do'la bermasa yo bir narsa qilmasa shu darajada qiynash kerakmi? Menga murojaat qilgan tadbirkor, men hech kimga do'la berish niyatim yo'q. Bu pullar deyapti, bu pullar. O'sha bizi katta rahbar o'tib ketgan rahbar tomonidan bo'lgan qarzlarni qoplash uchun deyapti. Biz batta bir so'm pul qolmaydi deyapti. O'sha betondan kelgan nimalar, qarzdorliklar, undan tashqari boshqa qarzdorliklar bor, mahsulot olingan o'shalarni bronlarini pulini to'lash uchun kerak aslida. Meni uyim tesh tashlashyapti deyapti. Lekin bu rahbarlar hozirgacha pulini bermayapti. Alfa Imperial Beton ayrim tashkilotlar bilan qilgan shartnomasi, hatto yo'l qurilish unitar korxonasi hamda obodonlashtirish boshqarmasi bilan qilingan shartnomalar bor batta. U shartnomaga asosan 1 milliard 700 million. Hozirgacha Andijon tuman yo'l qurilish unitar korxonasi pulini gadeyga o'xshab turib, sarson sargardon qilib turib, o'sha yerda qorovul qilib qo'yib turib, tadbirkorni pulini beryapti. Lekin hozirgacha agarda hisoblasalaring pulini o'zi chiqib keladi. Qanaqadir sun'iy ravishda qarzdorliklar chiqarib kelinyapti. Qanday tushunish kerak bu narsani? Endi ko'chalarimiz avval oydin chuqur turpoq edi. Hozir tekis ravon. Allohga shukr. Yaxshi bo'lib qoldi. Avvalgi holatidan 100% o'zgarish bor. Chiroyli holga kelgan. Qanaqaydan oldin? Avval avariyaning hol desa men bo'lardi. Oydin chuqur, daqir dukur. O'yilib ketgan ko'chalarida hozir tekis, ravon, yorug' bo'lib qoldi. Kechqurun qanaqa bo'lyapti? Kechqurun yorug', svetlar o'rnatilgan. Quyosh nimalar? Quyosh panellar bilan ta'mirlandi ko'chalarimiz, obod bo'ldi ko'chalarimiz. Hozir texnikaga ham, odamlarga ham, bolalarga ham sharoit bormi? Bor, qulayligi tekis, yorug'. Trotuarlar alohida. Mashina yo'llarimiz tekis, bir joyga borib kelsak o'qir do'g'irmas tekis, kechqurunda ham yorug', bolajonlarga ham o'ynash sharoitlari, tvatrallari bo'ldi. Hozirda ko'chalarimiz yaxshi. Odamlar rozi. Odamlarimiz, mahallamiz xursand. Mana toklarni qilingan-ku. Sizga bir e'tiroz bildirganlar ham bo'ldimi? Yo'q, bu to'g'rida men e'tirozni hali eshitganim yo'q, lekin ekilib, o'zimiz nazorat qilib, toklar ekilib, hamma yo'g'i chiroyli bo'lyapti, lekin xalqimizda norozichilik yo'q hozir yo'limiz, ko'chalarimiz bo'yicha. Rahbarlar, viloyat hokimi eshitib turib, eshitmaganga olsa, qanchadan qancha mana viloyat hokimi bilan ko'rishishga harakat qildik. Qancha borib turib, buni ijtimoiy tarmoqqa chiqarmaslikka harakat qildik. Bizi prinsipimiz birinchi o'rinda ikkita, ya'ni tadbirkor yoki fuqaro i tashkilot o'rtasidagi, davlat tashkiloti o'rtasidagi bir ko'prik vazifasini bajarib berishimiz kerak. Shu uchun 2 oy bas 2 yarim oy kutdik bu masala bo'yicha. Andijon tuman hokimi bilan ham ko'rishdik bu masalada. Hokimi bilan bir necha bor ko'rishdik. Men yangi kelgan bo'lsam ham dedi, tashkilot hokimiyat turibdi joyida. Va'da berganmizmi, qilamiz deb turib, shartnomalarga cho'r qilib berdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz gapimizdan qaytmaymiz dedi, qaytgan ham yo'q.
Lekin hozirgacha puli sarson sargardon bo'lib yuribdi. Tadbirkorni bankrotga uchrab, og'iga o'tib ketdi. Bu qanday bu to'g'ri? Viloyat hokimi bilan ko'rishtir, gaplashaman dedi. Mana xudo xolasa 10-chiga gaplashib javobini aytaman dedi tadbirkorga. Lekin hozirgacha mana va'da bergan kunigacha mana bir oy o'tib ketdi, lekin hozirgacha hech qanaqa natija yo'q. Lekin qaytgan ham yo'q u hokim. Lekin natija yo'q bo'lyapti. Men hayron bo'lyapman. Viloyat hokimi eshitib turib eshitmaganga olsa, tumandagi rahbarlar umuman pulini gadiga o'xshab turib bo'lib bersa, o'zi shartnomada hamda grafikda mincha pul beriladi deb turib, minchadan tushirib berilgan, lekin o'sha puldan ham 50 million 60 million qilib hali xayr ihsondaqa yoki gadiga tasha bergandek qilib turib, gadoyga tasha bergandek tasha beryapti. Bu qay darajada to'g'ri? Viloyat hokimiga borib turib ko'rishamiz desak, qochsa bizdan. Bu qochsa deb tushunsa bo'ladi. Sababi bizni borganimizni matbuot xizmati rahbariga yetkizganmiz, bir necha bor yetkizgan. Xo'p, bir narsadan agarda cho'chimasa, ke chaqir bolalarni. Kimga qarzi bor? Mashincha qarzi bor. Yoki topshirilmadi deb turib gapirsa bo'ladi bizga. Lekin hozirgacha hech kimdan najot yo'q. 2,5 oy kutdik. 2,5 oy tarmoqqa unaqa alinaqa negativ chiqarmadik. Lekin hozirgacha natija umuman nol. Bu boshlanishi videoni, boshqa videolar ham bor. Xudo xolasa e'lon qilishni boshlaymiz. Lekin bitta narsa men ajablantiradiki, O'zbekistonda biznes qilaman desa birortasi mashinaqa o'zini pulini tikib turib, qarz olib turib, boshqa qilib turib, startovi summasini to'plab turib, nasiyalar bilan startovi summasini to'plab turib, bitta boshlasa-yu, mashina qilib turib, pulini gadoyga bergandek qilib turib, bitta bersa, hali ishni boshlagan tadbirkor ham portillashni boshlaydi-da. Prezidentga kelib turib maqtanishadi. Mana, hurmatli prezident, shuncha ishlarni qildik deydi. Vaholanki, o'sha ishlar ertaga puch yong'oqqa o'xshab chiqadi. Prezident ketgandan keyin tadbirkorlarni otishyapti mashina qilib. Bu otishdaqa deb tushunsak bo'ladi. Qana tushunish kerak, men bilmayman, lekin necha yildan beri mana puli berilmay keladi. Mana prezidentga ko'rsatishyapti, maqtanishyapti. Ko'ringlar o'zlaring. Lekin bular maqtani bo'lib turib, prezidentga mana shuncha ish qildik degandan keyin ham pulni berishmasdan shunchaga sargardon qilib tashlayapti. Qay darajada to'g'ri? Hurmatli Shavkat Miramanovich Mirziyoyev, bular sizni oldingizga kelgan, siz kelganingizda sizga ochko ishlashyapti bular. Ochkoni zo'r ishlashyapti, lekin siz ketganingizdan keyin mashina qilib sindirib qo'yyapti bular tadbirkorni. Qanday qilib tadbirkorlik qilish kerak O'zbekistonda? Qonun ustuvor deymiz, lekin qachongacha mashina qilib tadbirkorlar sarson bo'lish kerak? Qachongacha sarson bo'lish kerak? Biz sizga ishonamiz. Sizni olib borayotgan islohotlaringiz, sizni olib chiqarayotgan hozirgi qarorlaringiz bu juda zo'r qarorlar. Inson qadri uchun ishlayapti, lekin ayrim rahbarlar uchun bu qarorlar qurol bo'lyapti.